Putin Mirziyoyevni qayta saylangani bilan tabrikladi. Rossiya yetakchisi Vladimir Putin O'zbekiston rahbari Shavkat Mirziyoyevni respublikada o'tkazilgan prezident saylovidagi g'alabasi bilan tabrikladi. Bu haqida Kreml saytida ma'lum qilindi. Rossiya va O'zbekiston o'rtasidagi har tomonlama strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini mustahkamlash borasidagi prinsipial yo'lingizni yuksak qadrlaymiz. Ishonchim komilki, birgalikda sa'y harakatlar ikki tomonlama aloqalarni barcha ko'lami bo'yicha o'zaro manfaatli hamkorlikni izchil rivojlantirish, mintaqaviy va xalqaro masalalarda muvofiqlashtirishni ta'minlaydi, deyiladi prezident telegrammasida. Eslatib o'tamiz, avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyevning saylovdagi g'alabasi bilan Turkmaniston, Qozog'iston, Turkiya, Ozarbayjon, Qirg'iziston va Tojikiston rahbarlari ham tabrikladi.